Zahiriddin Muhammad Bobur 1483 yılning 14-fevralida Andijonda Farg'ona ulusining hokimi Shayx Mirzo xonadonida dunyoga kelgan. 1494 yili otasining o'limidan so'ng 12 yoshida Farg'ona hokimi etib tayinlangan. 1504 yili Shayboniyxon Andijonni ham qo'lga kiritgandan so'ng Bobur janubga qarab yo'l oldi. Va Kobul ulusida o'z hokimiyatini o'rnatgan. 1526 yil aprelida Panipatda Hindiston sultoni Ibrohim Lodi bilan va 1527 yil mart oyida Chitara hokimi Rano Sangu bilan bo'lgan janglarda Boburning qo'li baland kelgan. Bobur 1530 yilning dekabr oyida Agra shahrida vafot etadi. Uning xoki keyinchalik vaziyatga qarab Kobuldagi bog'i Boburga olib kelingan. Kim yor angal ilm tilibi ilm kerak. O'rgangali ilm talibi ilm kerak. Men talibi ilmu talibi ilm yo'q. Men bor men ilm talibi ilm kerak.